Turkiston qayerda? Netflixning Turkmanistonni eslatadigan action filmida diktator lavozimidan chetlatiladi. Mavzu tafsilotlari bilan Ahmad Umar. Byudjeti 150 million dollarlik 6 sharpa filmida amerikalik texnomilliarder qanday qilib to'qima mamlakat Turkistonga uning yovuz diktatorini ag'darib tashlab, demokratiya olib kelmoqchi bo'lgani haqida hikoya qilinadi. Aftidan Turkmaniston bilan uning avtoritar rahbari Gurbanguli Berdimuhamedov Amerikaning o'ta serxarajat filmini yaratishga ilhomlantirgan ko'rinadi. To'qima Turkiston bilan Berdimuhamedov Turkmanistoni o'rtasida yana ko'plab o'xshashliklar bor. Multimedia mahsulotlari tayyorlovchi mashhur Netflix kompaniyasi 13 dekabrda obunachilari hukmiga taqdim etgan action janridagi triller Turkmaniston va uning amaldagi mustabid hukmdoridan ilhomlangandek tuyuladi. To'qima Turkiston davlat ramzlari Turkmanistonnikiga hayratlanarli tarzda o'xshash bo'lsa, uning aholisi turkmancha gaplashadi. Ismlari ham turkmancha. Rolini Hollywood yulduzlaridan biri Ryan Reynolds ijro etgan ismsiz milliarder Turkiston hukmdori prezident Rovach Alimovni ag'darib tashlash uchun davlat to'ntarishi uyushtirib, uning o'rniga qamoqda o'tirgan ukasi Muratni mamlakatning yangi rahbari etib tayinlamoqchi bo'ladi. O'zini bir deb ataydigan milliarder rejasini amalga oshirish uchun 5 kishini: josus, yollanma qotil, o'g'ri, shifokor va haydovchini yollaydi. Ular hammasi o'ziga mos ravishda 2, 3, 4, 5 va 6 degan laqab oladi. Pirovardida 6 halok bo'ladi. Shundan so'ng bir Sara maxsus amaliyotlar bo'linmasining sobiq snayperini yollaydi va u 7 deb ataladi. Bir qancha voqealardan so'ng guruh Turkistonning prezident ma'ruzasi uzatilayotgan telekanali efirga chiqib, Muratning nutqini uzatadi. Muratning nutqi odamlarni prezidentga qarshi kurashga ilhomlantiradi. Diktator qochmoqchi bo'ladi, lekin yaxtasi hujumga uchraydi. Filmda ko'plab zo'ravonliklarga boy qulashmachoq, jang va portlash sahnalari bor. Michael Bay rejissyorlik qilgan film Vengriya, Italiya, Birlashgan Arab Amirliklari va Qo'shma Shtatlarda tasvirga olindi. Turkmaniston aholisi 6 sharpa filmini yaqin orada tomosha qila olmaydi, chunki Netflix ushbu yopiq mamlakatda bloklab qo'yilgan. U yerda hukumat xalq erkinligi va axborot olishni keskin cheklaydi. Hukumat xalqaro ijtimoiy tarmoqlar va g'arbning yetakchi mustaqil axborot saytlarini taqiqlab qo'ygan. To'qima Turkiston bilan Berdimuhamedov Turkmanistoni o'rtasida yana ko'plab o'xshashliklar bor. Ikkalasi ham xalq yoqtirmaydigan diktatorlar boshqaradigan repressiv mamlakatdir. Turkiston rahbarining ismi bo'lgan Rovach, Berdimuhamedov yaxshi ko'radigan ayg'irning oti. Berdimuhamedovning so'nggi qo'shiqlaridan biri Rovach o'sha otiga bag'ishlangan bo'lib, aprelda televideniya orqali efirga uzatilgan edi. Xuddi Ashxobodda bo'lgani singari Turkiston poytaxti Tayrus ham mamlakat rahbarlari bilan qahramonlarning haykallariga to'lib ketgan. Ikkala mamlakatning pul birligi ham manat deb ataladi. 1991 yili mustaqillikka erishilganidan beri mamlakatning iqtisodiy ahvoli o'ta yomonlashgan bo'lsa-da, Turkmanistonda ochiqcha norozilik alomatlari umuman ko'zga tashlanmaydi. Buning asosiy sababi Berdimuhamedov bilan o'tmishdoshi Saparmurod Niyozov siyosiy muxolifatni shafqatsiz ta'qib qilgani, muxoliflarini qamoqqa tashlagani va tanqidchilarini mamlakatdan chiqib ketishga majburlaganida.